Ma'lumotlarga ko'ra, shaffof, tezkor va qulay bo'lgan davlat xizmatlari markazidan o'tgan yili 32 yo'nalishda 120 ming nafardan ortiq aholi foydalangan bo'lsa, joriy yilning o'tgan davri mobaynida bu ko'rsatkich 100 dan ortiq yo'nalishda 1 milliondan oshib ketdi. Prezidentimiz shu yilning o'zida davlat xususiy sheriklik asosida qurilayotgan Olmazor tumani davlat xizmatlari markazi binosining loyihasini ham ko'zdan kechirdi.